Hammaga assalomu alaykum, hurmatli aziz vatandoshlar. Spetsexnika права ga yaqin kunlarda kim topshirmoqchi bo'lsa, 22 gruppa bor, qabul qilamiz hozirdan. WhatsApp nomeri ekranda ko'rib turibsizlar. Mana shu nomerlar bilan bog'lanasiz. WhatsApp nomeri 10 40 Shokirov. Hamma ma'lumotni sizga beramiz, nima qancha turishini va do'stlar, topshirish uchun kerakli hujjatlar bo'ladi. Mayda juda doktor qog'oz, СНИЛС, перевод, pasport, bu narsalarni hammasini o'zimiz sizga tayyorlab beramiz. Imtihondan esa sizga o'zimiz olib o'tamiz. 100% гарантирован, to qo'lga tekkuncha, xullas, biz sizga yordam qilamiz. Фронтальный погрузчик deymizmi, ekskavatormi, JCBmi, xullas, hammasiga права olib va shogirdlikka o'zimiz sizni yuboramiz. Keyin esa oldimiz mana yoz, Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Va'da emas bu, yordam qilamiz просто. Layk bosib, mana shu spets texnikaga qiziqqan birodarlarimizga mana shu videoni jo'natib qo'yamiz. Ko'proq kim agar olishga qiynalayotgan bo'lsa, biz sizga yordam qilishimiz mumkin. O'rganish, ishga tushish gazini bosamiz. Spets texnika права si bilan bemalol murojaat qiling, kimga kerak bo'lsa.